Yoz mavsumi kelishi bilan kimdir dam olish maskanlariga, yana kimdir esa cho'milish havzalariga oshiqadi. Albatta, qayerda va qanday cho'milishdan qat'iy nazar, xavfsizlik qoidalariga amal qilish muhim hisoblanadi. Sirdaryoda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, huquq-tartibot idora xodimlari hamkorligida reyd tadbirlari o'tkazildi. Maqsad Sirdaryo daryosi, Do'stlik va Janubiy Mirzacho'l kanallari yaqinida joylashgan ta'lim muassasalari va mahalliy aholini ruxsat etilmagan joylarda cho'milishdan saqlash, ochiq va tez oquvchi havzalar hayot uchun xavfli ekanligini tushuntirishdan iborat. Bolalarning taqdiri, ularning hayoti bevosita ota-onalar, mahalla ko'y jamoatchilikning e'tiboriga bog'liq. Hayot manbai bo'lgan suv esa ba'zida inson umriga zomin bo'lishi ham mumkin. Chunki issiq kunlarda daryo, kanal, ochiq suv havzalarida cho'milishga ehtiyoj seziladi. Ana shunday paytda ehtiyotsizlik qilish, ayniqsa bolalarni nazoratsiz qoldirish kutilmagan ko'ngilsiz voqea hodisalarga sabab bo'lishi mumkin. Ota-onalarning e'tiborsizligi hamda bularni be'tibor qoldirib, shu taqiqlangan joylarda cho'milishga imkon yaratib berayotganligi ko'p holatda salbiy oqibatlarga olib kelishi kutilmoqda. Ishchi guruh suvda harakatlanayotgan yoshlar va fuqarolarga cho'kish bilan bog'liq misollarni hamda mavzuga oid uslubiy qo'llanma va eslatma bukletlar tarqatishdi. O'rganishlar Guliston shahar hududidan oqib o'tuvchi Do'stlik kanalida davom ettirildi. Afsuski, xavfsizlik talabiga rioya etmayotgan yoshlar ham uchrab turibdi. Tadbirlarimizning asosiy maqsad fuqarolarimizni belgilanmagan joyda cho'milishini oldini olish, ularga sog'ligiga, hayotiga xavf soluvchi har xil turdagi hodisalardan himoya qilish. Suzish inson salomatligi uchun katta foyda, biroq taqiqlangan hududlarda cho'milish esa xavflidir. Hozirda barcha taqiqlangan hududlarda ishchi guruhi tomonidan navbatchilik yo'lga qo'yilgan bo'lib, tushuntirish ishlari doimiy olib borilmoqda.